Assalomu alaykum, Qur'on TV a'zolari, YouTube tomoshabinlar. Bugungi videomizda Azizam Amir Fazli Xorazmda ishimizni boshladik. 7 ga 3.5lik, 2 olmuş balallik abajaralarni boshladik. Mana o'sha endi ishlarlarni ustaram tugashgan videolarni chiqarganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ofitsial telefon raqam bo'ladi, WhatsApp, Telegram Paragonliklar qo'yamiz ikkita derazamizga va bo'ladi. Taklif qilingan endi biz nasib o'sha abajarlarni rotmilli ishlari bor Gruntovga berib, obizatelni birinchi. Keyin o'sha shpaklovka jarayonlarini, ya'ni aboga tayyorlash jarayonlarini boshlaymiz. Kimga mana shunaqa MDF xizmatlar kela beradigan bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, WhatsApp, Telegram ulangan raqam qo'yamiz. Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Abo xizmatlarimiz ham bor, Jetkaboy, Natijnoy, mana polimizni ham ustaramiz qo'qishga. Hol barcha xizmatlar bizda mavjud. Aloqa chiqaverasizlar. Bugungi sanamiz 22 yanvar 2024-yil. Mana baho berasizlar ustaramiz ishlariga. Aloqa chiqaverasizlar. Instagram profilimizga ham o'tib qo'yasizlar. Xunaman TV yozsangizlar chiqadi. Har kuni video qilib boramiz. Assalomu alaykum, Xunaman TV a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Azizlar, mana kimga MDF xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlarga aloqa chiqaverasizlar, WhatsApp, Telegram ulangan raqam qo'yamiz. 7 ga 3.5 lik MDF fotologimiz tugadi mana. Azizlar, 550 mingdan kvadrat bo'lgan buni. Va 250 dan 600 minggacha variantlarimiz bor, aloqa chiqaverasizlar. Aboy jarayonlarini boshlaymiz, nasib yaqin kunlarda. 45-50 mingdan abo qilyapmiz. Murojaat qilaverasiz, telefon raqam qo'yamiz. Qashqadaryo viloyati, Kasbi tuman. Olmazor qishlog'ida ushbu zakazimiz tugadi, mana. Endi har xil variantlar bor. Yaqinda mana 350 minglik variantini chiqardik. 550, 400, 250. Endi o'sha ishlangan ishiga qarab, mana qancha MDF ko'p ketsa, mana ko'rib turibsizlar, gullar juda ham bejirim qilib ishlangan. Qancha svetilni ishlatilsa, o'rs tekloqlar mana metrajli ishlangilar ikki qator ketgan. O'shani hisobiga narx ko'p chiqadi. Mana bu dumaloq girdigan mana metrajli ishlangka bu. Ham xiyin variant bo'lgani uchun narxi o'shanga qarab chiqadi azizlar. Aloqa chiqaveramiz. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Jizzax, vodiylardan zakaz chiqadi, inshaalloh harakat qilamiz u yerga ham. Borishga vaqtga qarab. 22 yanvar 2024-yil bugungi sanamiz. Mana MDF fotologimizga baho berasizlar. Aboy, natijnoy va pol, laminat barcha jitki aboy xizmatlar mavjud. Bahor oylarida nasib inshaalloh ishga turki stajga jarayonlarni boshlaymiz, aloqa chiqaverasizlar. 4 ta viloyatga zakaz olamiz. Bizni kuzatib boring, kanalni muhimligini obuna bo'lib qo'ying, like istan chiqmasa fikrlarni kutamiz. Hamma ishiga omad, bizni kuzatib boringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon raqam ofitsialni kommentariyada qo'yamiz. WhatsApp, Telegram bilan aloqa chiqarasizlar. Hammaga rahmat. Azizlar, 7 ga 3.5 lik xonamiz, 550 mingdan kvadrati bo'ldi mana. 250 dan 600 minggacha xizmatimiz bor, o'sha material o'zimizdan, faqat qandil svetilnikdan tashqari material, ya'ni MDF, Reka, Samariz, usta haqqi hammasi 250 dan 600 minggacha narxlanadi. Aloqaga chiqaverasizlar, Telegram, WhatsApp bilan raqam qo'yamiz. Mana narxiga yarasha bo'lgan sababi metrajli shlyonkalar mana bejirim qilib ishlangan, gullari ko'p, ham material ko'p ketgan, qavatlariga ham mana e'tibor berasizlar, juda ham chiroyli ishlangan o'rta qismlari ham. Yaqinda 350 millik varianti ham chiqardik 4 ta xonamizni, uni ham ko'ringlar, Xunaman TV kanalida chiqdi. Abajarlarni boshlaymiz, 50 mingdan qilyapmiz. Shpaklovka aboy ugonliklar bilan yopishtirib berib ketamiz. 7 ga 3.5, 2 ga 60 balandligi xonamiz. Ushbu zakazimiz Qashqadaryo viloyati, Kasbi tumani, Olmazor qishlog'ida bo'ldi. 550 millik varianti kvadratiga bo'ladi. Agar uy egasi olib beradigan bo'lsa, 35 mingdan 70 minggacha ketgan materialga qilib berishamiz ustalarimiz va natijnoy jitki aboy pol o'sha laminat shpaklovka kraska barcha xizmatlar bizda mavjud aloqaga chiqaverasizlar Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo bo'yicha zakaz olamiz.
Hamma rahmat, sağ ol bilele. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ying. Foydali videoroliklar har kun chiqib boradi bizda azizlar. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangizlar, birinchilardan bo'lib ko'rib boraverasizlar. Sağ ol bilele. Assalomu alaykum, Panorama TV a'zolari, YouTube tomoshabinlari. 7 ga 3 ga xonamizni mana inshaalloh ertadan videolar chiqadi. Hozir mana materiallarimiz keldi. Hozir o'sha uchastkalarni olib boramiz. Mana qorimiz o'sha poltaxta bo'lgan, ya'ni MDF'larimizdan bo'ldi, yaqinda tugadi, atkirchilarni olamiz va mana bu yerda buni apshitga qilamiz. Nasib padagonlilarni ko'rsatamiz. Padagonlilarimiz o'pirib, tekislab padagonni qo'yib beramiz mana bu yerga. Shu gulla qo'yishga akkuratim toza bo'ladi. Va kimga mana shunaqa MDF xizmatlar kerak bo'lganda, aboylar biz tayyormiz. Raqamlarga aloqa qilib ko'rasizlar, Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Bemalol narxlar kirishib pul beriladi. Abyom katta bo'lsa, mana baho berasizlar, 550 minglik variant. Ko'p kishi ko'radi shu xonani. Ertaga yana to'liq abzor bo'ladi. 28-yanvardan nasib o'sha ishimizni boshlaymiz. Ya'ni rod menjerlar bo'ladi, gruntov, kashpaklovka, aboyga tayyorlaymiz bu xonamizni. Baho berasizlar, esa bu ishimizga mana azizlar barcha xizmatlar mavjud bizda. Bizni kuzatib davom eting, Instagram profilimizga o'tib qo'yinglar. Panorama TV deb yozsangizlar chiqadi. Atkoslarni olib, katalogni to'g'rilab beriladi. Kanalda mehmon bo'lganlar obuna bo'lib qo'ying. Hamga rahmat. Sog' bo'linglar. Kimga xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamlariga aloqa qilib ko'rasizlar. Hamga rahmat. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomizda Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida Olmazor qishlog'ida yangi zakazimiz boshlandi. Inshaalloh 28-yanvar 2024-yil. Padagonliklarimiz keldi. 310 mingga tushdi ikkita padagonligimiz. 35 santimetr eni, biri 35 uzunligi. Ikkita olin, bitta bunga malla. Malla ham atrof yuriydi oqdan ko'ra. Va bu yerga ham olindi. Bu taxta deraza bo'lsa ham endi karishni baribir patsivit bo'lsin deb malla oldik. Ikkovini ham hozir o'yib, kakpalajni to'g'irlab beriladi. Atkoslarni olamiz, gipsokarton keldi tepaga, yonboshlari rotman qilinadi. Mana bu yerimiz ham atkos gipsokarton. Bu yer ham gipsokarton bo'lib pena qo'yamiz. Azizlar, ko'p kishiga mana shu patalar yoqqan ekan, obunachilarim so'rashyapti. 550 minglik variant kvadrati. Masalan, o'sha bu 3,5 ga 7 bo'ladigan bo'lsa, endi 24 kvadratdan katta adashmasam. Endi 20 kvadrat bo'ladigan bo'lsa 11 million bo'ladi. Premerni aytayapman hozir. O'sha kvadratini ustalarimiz o'zidan, qandildan tashqari hammasi 550 minglik variant bu. 250 mingdan 600 minggacha bor, har xil variantlar bor. Murojaat qilaverasizlar ustalarimizga. Xohlagan dizayn qilib berishadi. Mana yonbosh har xil yonadi. Orsi kilometraj ishlangan, juda ko'p ishlatilgan ham hovuzlari bor, gullar ko'p ishlatilgan. Shuni evaziga narxlar shunday narxlanadi. Ishga qarab bo'ladi. Injiqroq ish bo'lsa, ish ko'p bo'lsa, narxlar o'shanga qarab narxlanadi. Aboy boshladik, 45-50 mingdan ustaq qilib bo'lyapti. Padagonliklarimiz 80 mingdan metrga qarab ustanovka qilib beramiz bittasini. Holimiz alohida bo'ladi. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz. Kanalda mehmon bo'lganlar obuna bo'ling. Like isdan chiqmasa fikrlarni kutamiz. Hammaga rahmat, bizni kuzatib boring. Biz ishimizni boshladik. Videoroliklarni davomini ko'rib boraveringlar. Telegram o'sha kanalimizda ham qo'yamiz. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Har kunlik videolarimizni qo'yib boramiz. Instagramga qo'yib boryapmiz. Mana o'zgaryapti, qarab turinglar. Har xil ko'k, o'sha sariq, oq, qizil, har xil bo'lib yonaveradi. Endi pult orqali upravlyat qilsa ham bo'ladi, o'zgartirsa ham bo'ladi. 250 dan 600 minggacha. Va natijniy xizmati ham bor. Murojaat qilaverasiz, telefon raqami aloqaga chiqib qo'yasizlar bemalol. Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo bo'yicha zakaz olamiz. Mana har xil funksiya bajaradi. Endi mana bu gullarni o'zgartirib xohlaganda qilib bersa bo'ladi. Variant juda ham ko'p, aloqaga chiqib qo'yasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, Panorama TV a'zolari, YouTube tomoshabinlar. Bugungi videomizda Qashqadaryo viloyati Kasbi tuman Olmazor qishlog'ida 7 ga 3 lik xonamizni inshaalloh boshladik. 28-yanvar 2024-yil. Mana padagonliklar joyini o'ydik. Gruntovkalari bo'ldi devorimiz. Obshivkamiz o'sha atkoslarning ichi bo'ldi. Juda katta edi orasi. Tepani ham gipsokartondan qildik. Ikkita derazamiz ham, pastki qismi ham tayyor. Mana hozir o'sha rotma albastrlar yordamida yonboshlarni to'g'irlab, padagonni o'rnatib ketamiz.
Bugün işimiz Çornovoy. İşle başlandı. Aboyga tayyorlayamiz xonamizni. Kimki shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqib ko'ramiz. Patologimiz 550 minglik variant. Ko'p kishi mana shu patolog yoqdi, ko'p kishi so'rashyapti. Mana zakaz qabul qilamiz, aloqa chiqib ko'rasizlar. Juda ham chiroyli yangi fasonlardan bu ham. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro bo'yicha zakaz olamiz, aloqa chiqib ko'rasizlar. Mana shu turkalarni 2 oy oldin urdirib qo'yganmiz. Şimdi sekin o'sha tak qismlarini abonemiz taxlab ketamiz, keyin 10 kunlardan keyin yana ko'rib xabar olib, agar qurgan bo'lsa o'shanga qarab qilib ketamiz. Polimiz kraska bo'ladi, patagonlarni o'rnatamiz. 45-50 mingdan mustaqil qilib beryapti abonemiz. 250-dan 600 gacha o'sha MDF'imiz bo'ladi. Materiali o'zidan qandildan tashqari svetilniklar shu gullari usta haqqi bilan hisoblanadi. Va natijani xizmati ham bu 100 ming adna tonnalar bilan qora oq va 160 mingdan 180 minggacha gulli pechatli dvoynoy bo'ladi. Murojaat qilaverasizlar, xohlagan fason chiqarib beramiz. MDF, gipsa karton, dekor plus, plastik patolog, MDF, dekor, devorlar, afish shkafi, barcha xizmatlar mavjud. Va aboy, jetka aboy, laminat, pol xizmatlari ham mavjud. Shpaklovka, kraska kelishtirib qilib beriladi. Abyom katta bo'lsa, kelishtirib beramiz. Bemalol aloqa chiqib ko'rasizlar. Zakaz qabul qilamiz. Raqamga aloqaga chiqinglar, WhatsApp, Telegram ulangan. Bizni kuzatishda davom eting, Instagram profilimizga o'tib qo'yinglar. Shu opisaniyada linklarni qo'yamiz, Telegram kanalimiz bor. Bemalol obuna bo'lib qo'y, har kunlik svejiy yangi videolarni ko'rib borasizlar. Bizni kuzatishda davom eting, hammani ishiga omad, musofirdan ko'radigan akokani kuch-quvvat sog'lik tilaymiz. Do'stlarga ulashing, foydali bo'lsa xursand bo'lamiz. Fikrlarni kutamiz. Bemalol yozishingiz mumkin savollar bo'lsa. Kommentariyada. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Azizlar, mana 7 ga 3.5 ming xonamizda ham to'liq birinchi sig'yolari bo'ldi. Shpaklovkamiz va mana atkoslarni ham olib bo'ldik. Rotman bilan tepa qismlarni ham to'liq kurgovoy tekislab chiqdik. Patolog tagini. Ertaga nasib ikkinchi sig'yoni qilib, keyin aboyga tayyorlab ketamiz. Hozir umuman chalayish qolmadi. 100% chornovoy birinchi sig'yo bo'ldi. Patagonliklarni qo'ydik. Baho berasizlar. Azizlar, telefon raqam qo'yamiz, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bu yangi zakazimiz boshladi 29 yanvar 2024 yil bugun. Kecha boshlagandi shu atkoslari bilan material olib kelib. Mana nasib qilyapmiz, baho berasizlar. Telefon raqam qo'yamiz, natijani aboy, jitka aboy laminat va o'sha patologni xohlagan turi, MDFmi, dekor plus, plastikmi, MDF dekormi, barchasini pol qilib beramiz. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Qashqadaryo kasb tumanida ushbu zakazimiz. Bu boshqa viloyatlarga ham zakaz olamiz, 4 ta viloyatga hozircha. Hozir Jizzaxdan ham chiqyapti, ko'payapti, inshaalloh vaqtga qarab qilib beraveramiz. 5 ta bo'ldi hozir. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro, Jizzax. Murojaat qilaverasizlar, ishimiz yoqqan bo'lsa bitta like bosamiz. Va azizlar, kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'ling, laykingizdan chiqmasa fikrlarni kutamiz. Do'stlarga ulashing, foydali bo'lsa xursand bo'lamiz. Musofirdan turib ham bemalol zakaz bersangizlar bo'ladi. MDF patologlarimiz material olib borib qilib berishadi. Ko'p kishi so'rashyapti, mana hozir qulaylik bo'lish uchun o'zlariga eltib qo'yinglar deb. Biz faqat aboyga usta haqqi olamiz, uy egasi material olib beradi. Va natijani MDF patologlarimiz hammasini o'zlaridan olib borishadi, o'sha ortiqcha nima deydi? Uy egasi sarson bo'lmaydi, bemalol qilib berib ketaverishadi, narxlarni kelishtirib. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. 250'den 600 mingacha MDF'larimiz bo'ladi, 550 minglik variant shu qandildan tashqarisi va 45-50 ming aboyimiz bo'lyapti. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Hammaga rahmat, bizni kuzatib boring. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, Hunamat TV a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomizda kimga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar ekrandagi raqamlarga. Bugun 30 yanvar 2024 yil. 250 mingdan 600 mingacha MDF'larimiz bo'lyapti. Material o'zidan, faqat mana qandildan tashqari 550 milli variant mana shu bo'ladi. Ko'p kishi so'rashyapti, obunachilarimiz ko'p kishiga yoqdi. Biz avval boshlaganmiz 7 ga 3.5 280 balandligi. 50 mingda qilib beramiz. Rotman 2 sulya shpaklovka aboy goloklari bilan. Atkoslarimiz olinmagan, ikkita deraza eshik ular qo'shimcha aloqada hisoblanadi. Metrajga 15-20 mm atrof devorni ketgan qalinligiga qarab afishka qilib beramiz. Gipsa karton o'sha rotmanlar yordamida ma'qulini qilib beraveramiz. İşimiz yok mu? Bizim de like basalım. Sonra hemen TV kanalına abone olup
bo'lmagan bo'lsangiz qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz biz chiqarib boradigan har kunlik videolardan ko'rib boraverasiz. Ish jarayonida biz e'tibor bermaysizlar. Azizlar, ushbu zakazimiz Qashqadaryo viloyati Kasbi tuman Olmazor qishlog'ida yana bir fazilxonadan ishimizni boshlaganmiz. Hozir ikkinchisi shifokorlikka kelganmiz. Tez orada bir hafta mumkin ichida nasib inshaalloh o'sha havo yopishtirish jarayonlarini boshlaymiz. 100% bu yerga super mosh olinadi. Endi imkoniyatiga o'sha kissaga qarab hamma ham masalan shu super mosshlarni olishmayam. Arzon variantlarni ham chiqarganmiz. Endi asosiy tanlanadigan mana bunday patologlarga mos keladigan gipsokarton figurali patologlarga, natijnoylarga asosiy eng ko'pi 90-100% super mosh olinadi. Yaqinda videolar chiqardik, ko'rib boringlar. Har kun svej videolar chiqarib boramiz. Biz kanal ustunligi yoki farqi boshqa kanallarga nisbatan har kuni 5 tadan 10 tagacha yangi svej videolar chiqarib boramiz. Ustalarimiz ishlaridan Nantnavo, 12 ta viloyatdan barcha reklamalar olganmiz. Qo'yib boraveramiz. Reklama ham qabul qilamiz, aloqaga chiqib borasizlar. Instagram, Telegram o'sha profillarimizga o'tsangizlar, Xunam Motivasi deb yozsangizlar chiqadi. Obuna bu koyla bu yerden her kule sivici ayı videoda çıkarıp oramız. 250'den 600 bin geçe variantlarımız var. Jitki aboy, aboy, şipakilof kiraske, laminat hizmetlerden bize de mavcud. Aloka çıkıp orasını. Ustalarımız koşumçi yana MDF patologiden taşkarı, dekor plus, plastik patolog, MDF dekor, devorlan, apşifkası, pol, natijnoy patolog, barçasını gipsokarton, koklagen figüra, koklasız gipsokarton manşında figüraya çıkarıp verişen. Murojaat qilaverasizlar. Qo'li gul ustalarimiz ko'p yillik tajribaga ega. Shuxonama TV'de 2,5-3 yildan beri yoritib boramiz ishlarini. Hamma viloyatdan deyarli o'sha asosiy bizga eng ko'p ishlayotgan Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryodan hamma o'sha tumanlarga zakaz olib qilganmiz. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, komplekt ishlaymiz. Ma'qulingizga kimning ustasi bo'lsa, masalan, aboychi, aboy qildiraverib, patlan qilib berib ketsam agar usta bo'lmaydigan bo'lsa, o'zimiz qilib ketaveramiz. Mana shunday patologiyadan keyin nasib. Xuddi mana shunday ko'rinishda. Hammaga rahmat, bizni kuzatganlarga omon bo'linglar. Musofirda yurgan aka-ukamni kuch va sog'lik tilaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Foydali bo'lsa xursand bo'lamiz. Bizda ham juda ham xursandmiz. Mana shunday fazli xonadonlarda sizlarning uylaringizda o'sha xizmat ko'rsatganimizdan juda ham xursandmiz. Hammaning ishiga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting. Sağ olun sizler. Eğer savunla kapı gitken bilse, komentarda yazı verirsinizler, bize cevap veririz. 24 saat, benim adam. Hamiga rahmat, WhatsApp, Telegram, ulangan, rakamın alakaya çıkıyor orası. Reklama kabul kulağımız, kuruluş işleri bizde de mavcut. Oman bölüyle, sağ olun sizler. Assalamu alaikum, Kur'an-ı Mativa Azalı YouTube tanışabilirleri. Azizler kuyup, obun açılamı söyleşi yaptım, padagallik hakkıda bilmegeller için, bilgeller için şartımız. Qanday qo'yish, qanday qo'ysa o'sha ma'qul bo'ladi, to'g'ri variantlarni aytib ketamiz. Bundan avval kanalda o'qimaganlar obuna bo'ling, likesdan chiqmasa fikrlarni kutamiz. Hozir padagonligimiz razmeri 35 ga 1x35. Yonboshlarga ham chiqarganmiz, zazor bir vid bo'ladi. Agar tekis qilib qo'yadigan bo'lsa juda ham xunuk ko'rinadi. Shuning uchun mana buni tagini o'yib tiqqanmiz to'liq. Mana shu devorimiz to'liq ishi perforator yordamida qirqilgan. Hozir yamadik. Mana bu ham to'liq qirqilgan. Sal zazorni kattaroq qilib o'sha qo'yiladi. Ya'ni o'sha sobondan kirib chiqish uchun boshiga qo'yib olish uchun. Keyin yamab tashadik. Va pastki qismini rotmi yordamida qotirdik buni. To'liq rotmi yotgan tagiga hech qanday cho'kish, boshqa qimillash bo'lmaydi. Absolyut ko'p yildan beri qo'yaveramiz. Buni savol berishyapti, qanday qo'ygan ma'qul? Hozir batafsil tushuntirib o'tamiz. Ayrim joylarda ko'rganmiz. Mana akfamizni yoki bo'lmasa taxta derazalarni ham ayrimlar o'sha qo'ydirmoqchi bo'lsa, hozir oldin bu ko'p qiziqish bo'lmagan. Atkoslarni o'zini o'sha shpaklovka yoki bo'lmasa avval qilib ketishgan, hozir mana gul qo'yiladi yoki bo'lmasa va akurat chiroyli ko'rinadi. Qiziqishyapti shuning uchun o'sha taxta derazalarga ham qo'ysa bo'ladi. Qo'yganmiz, o'z narxisini ko'rsataman. Buni eng to'g'ri varianti mana tag qismiga shu 3-4 sm yo mana shu deraza razmeri tengi o'sha razmer olinadi. O'shanga qarab biz zakaz berdik. Masalan, shu 30-35 lik ketadi. Joyimiz 30 bo'ladigan bo'lsa 35 olinadi. Hozirroq mana biri 3-4 sm chiqadi. Stupinka mana devordan akkuratni ko'rinadi. Ustupilyankasini aboydan oldin olamiz. Alchangli ishlash o'rnimi ishlab bo'ladi.
Tekizip koyuş yaptı. Bu cüzeyem not olarak kubcuyu kurganımız. Tavsiye kımayalım. Sabah bana derizeden kiladık. Su okup. Bir şey bana şu zazorga kırıp. Pangasla bir şey kora bulup. Huni bulup. Ne dedi bir. Bir şey. Yoma kualat ki kiliyota. Şunun için onunla. Unda bu masligin sababi o'sha eng to'g'ri variant mana shuni tag qismiga to'liq 3-4 santimetr o'tkazish kerak. To'liq tagiga o'tgan, o'pirib tiqqanmiz buni. To'liq tag qismlari olingan, uklonlari uncha uklon qilinmagan, o'ringa qo'yilgan. Uklon shart emas. Derazani tekisligi qanday qurilgan bo'lsa o'shanda yotadi. Va bu yog'ini ham o'ringa qo'yganmiz. Mana ikkinchi derazamiz keladigan bo'lsa bu taxta deraza. Bunu tahta koyuşken uydugaları. Bunu hem taglarını uşa 35 ke 1-35 kılıp uyup yakbalajını tıkıp tuğurladık. Uşa aboyda olsun üstünü şilip taşlanan bana plyonkasını. Postli montajı digen bir yokku montajdan keyin sıra zop taşıyın digen. Bize o şartımız sababı 5-6 günden ki uşa aboyu kiysek nasip keyin tozarıp tuğurlanan. Mana buni ham tagi qismiga tiqqanmiz. Ayrim joylarga ko'rganmiz mana derazani mana bu qismini tekislab qo'yishadi. U juda ham noto'g'ri. Tavsiya qilmaymiz. Agar qildirmoqchi bo'lsangiz, uydagilarni masalan endi uydagilar ko'p kishi bilmaydi, shuning uchun tavsiya bu. O'sha kuni ham o'sha aboyni almashib ketmaslik uchun partiyalarni ko'rib olinglar degan video chiqargandik. Obunachilarimiz tomonidan juda ham yaxshi taassurotlar qoldirdi. Bu ham foydali bo'ladi degan umiddamiz. Masalan o'sha padagonliklar tag qismiga turgan yaxshi. Hozir ko'p kishi o'zimiz ko'ryapmiz, ayrim joylar olib qilib berdik. O'sha mana shu tag qismiga kirib tursa ma'qul bo'ladi. Mana bu litsavoy bilan bir tekis bo'lgan umuman noto'g'ri, to'g'ri kelmaydi absolyutni. Hamma ishiga omad, foydali bo'lsa like bosamiz, fikrlarni kutamiz. Yana bir xonadonda ishimiz boshlanganmiz. Chornovoy bo'lgan birinchi sinf shpaklovkalari tepa qismi Murodpin mana. Judayam chiroyli patologimiz ko'p kishini havas kelyapti shunga 550 minglik variant. Qandildan tashqari ko'p kishi usta haqqidan tashqarimi deb so'rashyapti. Yo'q. Usta haqqisi, samariz, mixr, ikkalari hammasi 550 mingdan qandildan tashqari. Zakaz beraveramiz 250 mingdan 600 minggacha. Natijna xizmati ham mavjud. Aboy 50 ming so'm bo'lyapti kvadrat. Aloqaga chiqib ko'ramiz. Shishka turga bo'lgan Rotmuni tub 2 sira shpaklovka aboy buni. Hammaga rahmat. Bizni kuzatib boring. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, Panorama TV a'zolari, YouTube tomoshabinlar. Bugun videomizda azizlarim, katalogimiz juda ko'p kishi. Mana shu fasonimiz yoqdi. Variant juda ham ko'p, 1000-2000 xildan ham ko'p variant ko'p. Kanalimizda ham chiqqan 1-2-3 mingta video. Azizlar 550 minglik variant, ko'p kishi usta haqqi alohidamizdan so'rashdi. Usta haqqi ham ichiga metr kvadrat 550 minglik, faqat mana qandilli uydagilar alohida olib berishgan. Bu hisoblanmaydi. Faqat o'sha qolgan hammasi metr kvadratiga, metraj shlyonkalari, MDF, masalan o'sha usta haqqi, samariz, mix, reyka, mana gullari barchasi shu narx narxlangan. Azizlar kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladi degan bo'lsa, aloqa chiqib qo'yamiz. 550 mingdan bu 550 minglik variant, 250 mingdan 600 minggacha variantimiz bu. Ko'p kishi so'rashyapti, o'sha obunachilarimiz bu 550 minglik variant, mana baho berasiz. Shu puliga arziydi. Sababi ishi juda ham ko'p, mana metrajli shlyonkalar ikki qatordan ketadi, mana yonboshlarini ko'rib turibsizlar, yonib uchun. Ikki qator ketadi. Pastki qismlari ham tiyagalar qo'qilgan, ichki qismlari ham ko'la tiyaga, mana qavatlari bor, uch qavatdan ko'p tushgan. Endi hamma ishni o'sha ishiga qarab baholanadi. 250 minglik variant ham bu metrajli shlyonka. Mana bunaqa oristiklar, mana dumaloqlar ichiga va yonib uchyapti yaxshi. Oristiklar ishlatilmadi, o'sha 100% MDF bo'ladi. Bu ham juda ham chiroyli variant chiqadi, ko'p kishi so'rashyapti. Hozir 250, 350 minglik variantlarni ham obunachilarimizga tashlab beramiz rasmlarni. Ko'rib o'sha ma'qullarni qildirishyapti. 4 ta, 5 ta, 6 tagacha qo'nadi. Biz zakaz olamiz Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo bo'yicha aloqaga chiqib ko'rasizlar. Biz ish jarayonida bo'lsa e'tibor bermaysizlar. Aboy kelganmiz 50 ming so'mdan qilib beryapmiz. Rotmin 2 sinf shpaklovka aboy ugonlik bilan. Pollarimiz aroqida hisoblanadi kvadratga. Buni ham kelishib ketaveramiz joyiga, hech qanday muammo bo'lmaydi.
Ve atkoslarını aldık. 150-200 metre ofu da bulan. Çünkü derizamız iki yan boş. İki de deriza. Tepe kısmı işigimiz tuğlu kurgu var. Olunda gitsa kartan ap şüphe kıldık. 200 metre ofu da bulan. Yani şu uçağı. O an ofu da bulan. Ama öyle çekilmedi bu. Metraj 15-20 metre ofu da atkoslarını aldı binamız. Patagonliklarımız metrge karab koyu verdik. Kirşik biti uğramız. Alokaya çıkıyor orası da. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga yoki bo'lmasa opisaniyada o'sha komentariyada zakrepit qilib qo'yamiz, raqamga aloqaga chiqaverasizlar. Bizda yana qo'shimcha natijnoy xizmati va o'sha patolog jami gipsokartonni любой fasonni chiqarib beramiz, murojaat qilaverasizlar. Mana endi patologga baho berasizlar. Ishlariga ustalarim juda ham qo'lgul ko'p yillik tajribaga ega natijnoy pol patolog o'sha MDF, Dekor Plus, Plastik Patolog Cami Kuş Patologların barchasini ustalarimiz qilib berishadi. Murojaat qilaverasiz. Yoqqan bizga like bosamiz. Obuna bo'lmagan qo'ng'iroqcha bosib qo'yinglar. Ko'p kishi obuna bo'lmay ko'rayotgan ekan. Obuna bo'lib qo'yinglar, sizlardan hech qanaqa pul ketmaydi. Like bosib qo'yamiz. Do'stlarga shu qarindosh. Jamiki og'aylik hammaga jo'natamiz. Foydali bo'lsa xursand bo'lamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar. Jitkaboy, aboy, laminat shpaklovka kraska barchasi bizada mavjud. Mana bugun 30-yanvar 2024 yil. Azizlar, va bahor oylaridan o'sha sementli shuvoq, shka turka, stashka shu ishlarimizga zakaz olishni boshlaymiz. Hozir faqat shu ichkari ishlar, ya'ni havo sal sovuq bo'lgani uchun patolog devorga ishlayveramiz. Muammo yo'q, mana bitta pechka qo'yib qurtib qurtib qilamiz. Mana shuni ham shu gun nasib bo'lsa ikkinchi loy o'sha shpaklovkalar bo'lsa bir hafta 10 kundan keyin aboy jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shu qonun. Har kuni svej video chiqadi. Boshqa kanallarga nisbatan bizani nima deydi farqimiz. Hunaman TV kanalini kuzatib boringlar. Har kuni svej video chiqadi. Ustalarimiz ishlaridan, reklamalarimiz bor, viloyatlar bo'ylab olayapmiz, reklama ham qabul qilamiz. Ustakalarimiz ishlab chiqarishi barchasini aloqaga chiqaverasizlar, kelishtirib qo'yib beramiz. Katta aktiv kanal. Nima deydi? Boshqa kanallarga nisbatan bizdan farqimiz har kuni svej yangi videolar chiqarib boramiz. Navolarni, uy razmerlarini bilib borsangizlar bilar. WhatsApp, Telegramga yozsangizlar, o'shanga qarab hisoblab qilib beriladi. Kimga ma'qul bo'lsa, qildiraverasizlar deyman. Biz ham juda ham xursandmiz. O'sha sizlarning shu yaxshi kunlaringizda xizmat qilyapmiz. Juda ham xursandmiz. Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo bo'yicha zakaz olamiz. Jizzax, Toshkentdan ham zakaz chiqqan. Inshaalloh ularni ham ko'rsatib boraveramiz. 6 ta bo'ldi viloyatimiz. 12 ta viloyatdan zakaz chiqyapti, lekin ulgurmaymiz. Vaqtimiz ham yetmaydi. Kuchimiz ham shuning uchun imkon qadar harakat qilyapmiz. Hozir 4 ta viloyatga. Tojikiston, Qirg'izistondan ham zakazlarimiz chiqyapti. Nasib inshaalloh harakat qilamiz. Hammaga rahmat, bizni kuzatib boringlar, sog' bo'linglar. Ishlaringizga omad, kuzatib boringlar Xonaman TV kanalini. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum Xonaman TV a'zolari, tomoshabinlari. Bugungi videomizda sizlar 7 ga 3.5 lik xonamizni mana o'sha aboyga tayyorlab bo'ldik 100%. Mana tozalash ishlarini olib boryapmiz hozir. Hozir bir qator narx-navolarni aytib o'tib ketamiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa raqam qo'yamiz, aloqalashib ko'rasizlar WhatsApp, Telegram ulangan. Ushbu zakazimiz Qashqadaryo viloyati Kasbi tuman Olmazor qishlog'ida bo'ldi. Ko'p kishiga mana shu variant yoqyapti. 250 dan 600 minggacha usta haqqi o'sha material bilan bo'ladi, qandildan tashqari. Bu 550 minglik variant. Mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli baho berasizlar ustalarimiz ishlariga. Biz 50 mingdan aboyni qilib beryapmiz, devorda o'sha Rotman 2 sira shpaklovka aboy bilan. Atkoslarimiz alohida 15-20 metr atrofida metrajga bo'ladi. To'liq atkos olganmiz. Eshik o'sha gipsokarton bilan obshivka, tepa qismi, yonboshlari, patagonliklarimiz ham alohida hisoblanadi. 80 mingdan 100 minggacha mana shu metrajdagini qo'yib beramiz. 35 ga 1.35 metrga qarab o'zgaradi. Joyini qo'parib qo'yiladi. Shunda tayyor qo'yib qo'ymaymiz. Derazalarni taket qilgan kakpalojni. Shu gun video chiqargandik patagonlik haqida. Ko'p obunachilarimiz yozishgan ekan, akvachilar qurib ketadi deb. Ko'p akvachilar qurmaydi. Deyarli 80-90% ko'rganmiz, o'zimiz quramiz hammasini, patagonliklar qo'yib ketishmaydi. Bilmadim sababini. Keyin borib tavsiya qilamiz, uydagilarga patagonlik bo'lmasa o'zimiz olib
Getirip o'sha ustalardan qo'yib ketamiz. Azizlar kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib ko'ramiz. Podagorlik o'rnatdik. Atkoslarni oldik. Rotmish pakilovkalari bo'ldi, 100% tayyor. Bir haftadan keyin kelib xabar olamiz. Devorimiz o'sha idealni qurib bo'lgan bo'lsa, bizani o'sha o'zimizga kerakli o'sha devorimiz to'liq qurib bo'lgan bo'lsa, abajarlarni boshlab yopishtiramiz. Uni ham chiqarib boramiz kanalimizda. Azizlar, qandildan tashqari 550 ming. Metraj shlyonkasi, ori steklo. Metraj shlyonka deganda ko'p kishi bilmaganlar uchun bilgilash shart emas. Mana bu ikki qator yurgan. Bu ham arzon narsa emas. Ori steklo bor, MDF, guli endi qilingan ishga o'sha ketgan materialga qarab hisoblanadi kvadrati. Bu 7 ga 3,5lik bo'lsa 13 milliondan o'tgan. Mana shu patologimizni o'zi qandildan tashqari. Sababi uy egalari 95% 90% o'zlari tanlashadi. Hammaning fikri har xil. Ustalar shuning uchun qandil olib borishmaydi. Mana bunda svetilnilar endi hamma joyga buni olib borib o'sha dizayn asosida qilib berdilar. Bizda yana o'sha MDFdan tashqari gipsokarton, dekor plus, plastik patolog, MDF dekor devorlar afshifka xizmatlari mavjud. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bizda shitkaboy, aboy, laminat, shpaklovka, kraska xizmatlari mavjud. Mana pult yordamida upravlyat qilsa ham bo'ladi. Любой rangni qo'ysa bo'ladi. Mana buni ichiga qo'yib ketilgan miyasi, mana ana shu qutini ichiga, mana shu qorachaga tutadi mana shu. Hozir ko'rsatamiz uni. Mana qizilni bossak, shu yerdan, shulardan. Bulam. Mana shunday. Qaysi yo'nalishda o'rtami? Ha, o'rta yon boshda bir xil qilaygan mana. Mana ranglarga qarab bosaveramiz. Bu qizil. Yashil. Ha, bu ekan. Endi bunga tursangiz bir kecha. Umiya tursangiz bir kecha. Ha, bu mana bu to'liq kurgovoyni miyasi boshqa ekan, mana dumaloqlarning ichidagi boshqa ekan. Bitta pultdan upravlyat qilsa bo'lgan. Mana har xil yonadigan qilsa ham bo'ladi buni. Mana. Ha, shunday stilga. Bunga ham bosamiz, bu ham shunday bo'lib turaveradi. To'xtatib qo'ysak ham bo'ladi. Tezlashtirsa ham bo'ladi. Mana bunisi ham yonib ucha. Endi rang barang juda ham ayrimlar oq xohlaydi, ayrimlar mana shunday rang barang bo'lsin deyishadi. Ustalarimiz o'shanga qarab qilib berib ketishadi, любой fason. Variant juda ham ko'p, kanalimiz videolar ham chiqqan. Va o'zimiz ham o'sha qo'yib boryapmiz. Telegram, WhatsAppdan xohlasangizlar tashlab beramiz. Rasmlarni juda ham ko'p variant aloqasi qo'yrasizlar. 550 mingdan kvadrati bo'lgan kvadratiga. Uy egasi o'zi olib beradigan bo'lsa materialni, unga ham qilib ketaverishadi. Narxlarni kelishtirib. Aloqasi qo'yramiz azizlar. Telefon raqam qo'yamiz. Telegramimizdan bu Xuramman TV yozsangiz chiqadi. O'sha Xuramman TV YouTube kanalimiz kopiyasi qilingan o'sha do'kon rasmi bor. Bemalol o'tib har kunlik yangi videolarni chiqarib boramiz, ko'rib borasizlar. Instagram profilimiz ham xuddi o'shani o'zi. O'tib qo'ysangizlar har kunlik yangi videolar chiqarib boramiz, aloqa chiqib borasizlar. Yoqqan bo'lsa bitta like bosamiz, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Foydali videoroliklarni chiqarib boraveramiz, har kunlik ko'rib borasizlar. Musofirda yurgan ko'kamizga kuch quvvat sog'lik tilaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Mana gullarni ham o'zgartirib qilib berishadi, любой fason bor. Juda ham ko'p eskizlarni o'sha tashlab beriladi. Qilingan ishlarimiz mana 2,5-3 yildan beri faoliyat olib boramiz. MDF patologchi ustalarimiz bilan. Fason juda ham ko'p obyekt qilganmiz. Asosiy 70-80% musofirda yurishibdi. Hammaga nasib qilsin shunday xonadonlar. Azizlar, abajarlarni boshlasak, videolarni chiqarib boraveramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Telefon raqamiga WhatsApp, Telegram ulangan aloqaga chiqib beramiz. Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax bo'yicha zakaz olamiz. Bugun 30 yanvar 2024 yil sanamiz. Hammaga rahmat, bizni kuzatganlarga omon bo'linglar.